Akalar, mana bu eshik nima deyapti? Bitta vagonimiz kelgan, akalar. To'g'ri, 985, 985, 31 ga 138 devona taxtamiz. Holatlar, xudo xohlasa, идеальный. Akalar, kimga kerak bo'lsa, yozinglar. Оптом narxlarda, chiroyli narxlarda qilib beramiz. Ideal zavod taxti, faqat целый 31 ga 138. 31 ga 11 bor buni. Undan tashqari 40 14, 25 ga 15, 6 metrli, holatlar ideal. 4 metrli vagonlarimiz bor. Narxini bitta vagon olgan 285 dollardan сразу narxga beraveramiz. Akalar, agar yarmini 10 kuba, 15 kuba oladigan bo'lsa, unda narxi 300 dollar, 300 dan oshib ketib qoladi. Agar целый vagonni 4 metrligi bor, buni 4 metrli aralash razmeri bor. Akalar, 6 metr narxi unaqa emas. Vagon olsanglar, 6 metrni 310 dollardan qilib beramiz. Vagon olganga. Lekin hozir narx navoli уже bu yog'iga ko'tarilyapti. Agar yarmini, undan kamini olsanglar, olaman desanglar, 315 dollardan qilib beramiz. Akalar, bosinglar. Оптом narxlar bizada.